Akalar, 10 800 dollarga 23-24 yil, 22 ming yurgan Cobalt ko'rsataman. Akalar, mashinamizda 4 pozitsiya, avtomat коробка, 2023-24 yil, 22 ming пробег. Holati ideal holatda bo'lib turibdi, hech qanaqa краска lari yo'q, краска lari top toza, tosh tegan, mayda chuyda chaqa chuqa joylari yo'q, ko'rishinglar mumkin. Тонировка, расширения lari bor. Rangi dark moon blue, akalar, mashinamizni rangi. Hozir man sizlarga salonlarni ko'rsataman. Mashinamizni salonlari, bitta baho berasizlar, yangi holatda bo'lib turibdi. Обшивка larni ko'rishinglar mumkin, обшивка lari ham yengidek bo'lib turibdi. Qarab, аккуратный haydalgan, сиденья lari yengidek holatda, обшивка lari. Xudo xohlasa, haydashga tayyor mashina, olasizlar, haydaysizlar. Salonimizni orqasi ham yengidek bo'lib turibdi. Обшивка larni ko'rishinglar mumkin. Pastda nomer qoldiramiz, akalar. Biza 22 ming yurgan bu Cobaltimizni 10 800 dollarga berib yuboramiz.